Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Xorazm mashina bozori. 26 oktyabr bugun Matiz narxlarini ko'rib chiqamiz. Bir like bosib, obuna bo'lib ko'rib boringlar. Matiz 2010 yil, металлик цвет. Necha yurdi bu? 169 ming kilometr yurgan. Полик чехол lari bor. Nechanchi pozitsiya bu? Lyuks konditsioner, ay. Краска nechi bunda? Bir krelda bor. Bir krelda bor краска. Metani bor axir. Necha so'm aytib tursiz? 37. 37 million so'mdan kelishiladi. Necha aytib berasiz bo'lajak? 34 bo'lsa beramiz. 30 ga bitmaymi? Ha? Necha variantlar bor bunda? Shundoq. Naqdmi to'lcha? Telefon nomeri ayting. 99 99 193 193 14 44. 14 44. Motori ham to'g'anmi? Matiz. Oq цвет. Nechanchi yil ekan bu? Assalomu alaykum. 10. 2010 yil. Birinchi pozitsiya ekan, ay. 213 ming kilometr yurgan. Salonlar to'shalgan, tayyor. Краска si nechik buni? Краска сплошной. Сплошной bu. Aytilgan avval. Удар olganmi bunda? Yo'q, удар yo'q. Bolalar yaxshi ekan. Necha so'm aytib tursiz buni? 39 kelishadi. 30 dan kelishib berasiz. Ha. Necha aytib berasiz? Misol haydaydigan odam bo'lsa kelishamiz, so'rayveradilar. So'radilarmi hali? Ha, so'rab turadi, 20 ga so'rab turadi. Ha. Motori nechik buni? Remont olganmi? Motori Bag'animda remont etilgan, 2 yil oldi haydab yuribman. Ha. Avtolaymaymi axir? Yo'q. Telefon nomeri aytib bering. 88lik 88 718 718 66 88. Matiz металлик цвет 2010 yil. Пробег necha oldi ag'a? 135. Marikonları var, gazı var. 130 153 ming yurgan ekan. Monitori bor ekan. Metan gazi bor. Lyuks konditsionermi bu? Beş konditsioner. Pol lyuks, ha? Metani bor. Краска si nerede bor? Kaleyla ishlangan. Bir kapıda var, şu kapıda. Bir kapı kaleyla ishlangan. Siz nima aytib turibsiz? 38 turibmiz. 38 kelishasiz bunday. 33 chiqib turadi. Ne, savdolar. 33 ta so'radilarmi? Sotib beramiz. Salonlardami? Siz so'zlab berjaksiz bundoq bo'lsa. Kelishamiz. Qimmatroq aytdingiz-ku. Telefon nomeri ayting, ustida kelishaverasiz. 97lik 97 600 600 31 34. 31 34. Bo'ldi. Barter ham berasizmi buni? Yo'q. Generalni berasizmi? Havo beramiz. Matiz 2009 yil. Синий цвет ekan, bay. Черный цвет. Краска si nechik buni? Oz Xoni bo'lganmi? ne? Удар olmaganmi bunda? Necha yurdi bu? Пробег ishimi axir? 108 ming yurgan ekan. Pol lyuksmi bu? Balon qo'shga kelgan, ang 4 balon. Necha so'm aytib tursiz buni? 30 deb turibmiz. Kelishamiz. 30 dan kelishasiz. Necha berasiz bo'lajak? Bir 25 deb turibman, 23 so'radilar. Bermayman. 23'e bermediniz ha? 25 olsa vereceksiniz. Telefon nomeri ayting. 88 88 995 995 40 01. 40 01. 23 ming bermaysizmi naq bo'lsa? Naq bo'lsa bermaysiz 23. 23 25 olsam beraman. Shunda o'rtoq qaytarsiz, 24 bo'lar. Ko'ramiz, nima desam. Telefonlashaverasiz. Telefonni aytdingizmi? Matiz 2011 yil ekan. Bu necha pozitsiya bu? Pol lyuks kuchli pozitsiyasi. Pol lyuks, ha? Konditsioner yo'q ku. Konditsioner. Metani bor. Necha yurdi? 197 ming. 197 ming yurgan. Kraskasi nechik buni? Kraskasi splashnoy. Splashnoy bor, ha? Paket. Balovlar toza ekan. Motori ham to'g'anmi? Havo toza. Rasxod yo'q oxiri ekan. Assalomu alaykum. Poli chexollari bor ekan. Ular yo'q bunda. Necha berasiz buni bo'lajak? Yarashtirib ayting bir baho. 1 so'm 2 so'm qaysi oladi? Nechadan? 30dan. 30 dan 1 2 so'm qaytarsang. Havo. 25 dan berasiz buni? Yo'q, 25 Shunda naq bo'lsa. to'g'ri emas. Nechun taxt уже hamma narsasi. Bir Rasxod so'm yo'q. pul so'rmaydi. Havo. Zo'r haydamay ketyapti. Zo'r gaz solmaydi beradi. Telefon nomeri ayting. 94lik 94 388 388 01 96. 01 96. Generalni berasizmi? O'zingizdan mashina? Egadan. Egadan mashina. General davnisdan meditsinada oladi. Rasxod ozroq oladi. Matiz 2008 yil. Necha yurdi? 100 necha yuribdi. Metani bor ekan. 171. 171 ming yurgan, a? Kraska nechik? Kraska splashni aytib berdik buni. Splashni urgan. Amerikan tashkilotlar ekan. Urgan yerlar yo'q. Yo'q. Motorga o'tdingizmi? Havo remont olgan oltin. Rul qo'yib turay, nomer rul. Metallari toza. Metan sroki bormi qarali? Ha, 6 oy bo'ldi dedingiz, a? Havo. 5 yurmadimi shu odam? Yo'q, nari metan 22 yil. Motorni 6 oy. Ha, motori 6 oy bo'ldi. Havo. Konditsioner bormi bunda? Yo'q. Prostoy bu. Ha, duga qo'yilgan ko'ring, ha? Havo. Prostoy variant, ha. Necha so'm aytasiz buni? 28 ekan. 28 dan kelishasiz. Kelishib beramiz. Necha berasiz? 26 olsa bitadi. 26 22 23 lar bermaysizmi? Yo'q. Yillik yo'nak u. 26 olsa berajasiz unda. Havo. Telefon nomeri ayting. 88lik. 88 662 662 55 33. 55 33. Uraversini kelishtirib beramiz. Shunda kelishasiz. Generalni berasiz. Beraman. O'zingiz oldingizmi? Havo, o'zim man. Egasidan mashina. Matiz 2008 yil. Qaymoq svet. Necha yurdi bu? Probegi. Metan gazi bor ekan. 282 ming yurgan. Kraskasi nechik? Kraska medachi lotereyalar ishlayman, ular yo'q mashina. Ular yo'q, medachilarmi kraska? Pol lyuksmi bu? Ang? Pol lyuks variant. Havo, pul. Ya konditsioner bormi? Yo'q, pul. Alo. Tizim bahasi? 35 aytib turibmiz. 35 kelishadi. Havo. Chet berasizlar narxi. Ang? Narxdan necha so'm? Bo'lajak. Yashilib beramiz ustunda. Bo'lajak. Havo. Yashilib beramiz ustunda. Yursinlar mashina. Barter bormi? Havo. Generalni? Generalni beramiz, havo. Generalni beriladi. Telefon nomerlari necha? 97 97 91 791 81 30. 81 30. Havo. Egadan maxir Yo'q, biza foydalanuvchi. foydalanuvchi. Alo. 2014 yil Matiz. Best maxi bu? Yo'q, 3 portion. 3 portion, ha? Eksport variant. Konditsioner bu, ha? Prosto variant. Yurganicha oldi buni? 120 mi? 120 ming yurgan ekan. Полик, чехол, linoleum hamma narsasi bor. Краска nechik? Краска kapotini yuzida, шопер eshigida bor. Panellar родной, ishlanmagancha. Boshqa родной, a? Hop. O'sha eshikda bormi? Ha, shu eshigi bo'yalgan, usti Qo'ni bo'lganmi? yuzi bo'yalgan. Kapotini ham yuzi bo'yalgan, ichini. Udarim bormi bunda? Yo'q. Svetillari o'zi родной. Tizim aytdingizmi? 41 aytdingiz. 41 dan kelishib berasiz. Necha berasiz? Naq? 38 ga berasiz. 39 bo'lsa qimmatroq-ku. Yılı Pazar 2014. Barter ham berasizmi? Generalniy bormi? Generalniy bo'ladi. Telefon nomeri ayting aka. 97lik 97 600 600 48 48. 48 48.